1980 yil o'rtalariga kelib, sobiq markazda nashr etilayotgan gazeta va jurnallarda kutilmaganda O'zbekiston haqida ketma-ket tanqidiy maqolalar paydo bo'la boshladi. Oradan ko'p o'tmay tanqid shiddatli tus oldi. Biror soha tanqiddan chetda qolmadi. Eng dahshatlisi, bu tanqidlar tig'i millatning sha'ni, qadr-qimmatini yerga urishga, obrusini to'kishga qaratilgan edi. Undan ham dahshatlisi, juda puxta o'ylangan bu xatti-harakatlar ortida o'ta yovuz maqsad yashirindi. Odamlar nimalar bo'layotganini anglayolmay sarosimaga tushib qolishgandi. Kechagina emasmidi? O'zbek xalqini mehnatkash, mehmondo'st, bag'ri keng deb ko'klarga ko'tarishgan. Qora mehnatdan boshi chiqmagan, tonna-tonna paxta, behisob tilla yu pilla, qorakul va boshqa nodir xomashyolar yetkazib, lekin biri ikki bo'lmay amallab ro'zg'or tebratib kelayotgan xalq qanday qilib yoppasiga jinoyatchiga aylanib qoldi? Yetim-yesirlarning boshini silashni, bir burdan nonini boshqalar bilan baham ko'rishni, uysiz odamlarga o'z uyi to'rini bo'shatib berishni insoniy qadriyat deb bilgan. Bunday savobli amallar qon-qoniga singib ketgan xalq qachon ko'z bo'yamachiga, firibgarga aylanib qoldi? Asossiz ta'na dashnom va bo'xtonlardan bag'ri ezilgan mana bu jabrdiyda insonlarga qarang. Millionlarni o'g'irlagan odamlarga o'xshaydimi ular? To'g'ri. Har bir el ulus ichida yaxshi yomoni bo'ladi. Ammo sobiq shoro hukumatı, uning makkor amaldorlari ayrim shaxslarni emas, balki butun o'zbeklarni, O'zbekistonni yomon otliqqa chiqarishga harakat qildi. Buning sababi nima edi? Bundan ko'zlangan maqsad nima edi? 1984-yilning 23-iyunida O'zbekiston Kompartiyasi Markaziy Qo'mitasining mash'um 16-plenumi bo'lib o'tdi. Plenumda qilinadigan ma'ruza, so'zga chiquvchi notiqlar nutqlari sobiq KPSS Markaziy Qo'mitasi kotibi Lig'achov boshchiligida uning xodimlari tomonidan tayyorlangan edi. Kadrlar bilan ishlashni yaxshilash degan so'zlar bilan niqoblangan, aslida sobiq markaz o'z qora niyatini amalga oshirishi mo'ljallangan bu ma'ruzani O'zbekiston rahbari Usmon Xo'jayevga o'qittirishdi. Ma'ruzada O'zbekistonga qora bo'yoq chaplab tashlandi. Go'yoki hamma narsa izidan chiqqan, botqoqqa botgan, mahalliy rahbarlarga ishonib bo'lmaydi, demak, zudlik bilan tozalash choralarini ko'rmoq, yordam uchun markazdan kadr so'ramoq zarur. Bu plenum ommaviy qatag'on o'tkazishga berilgan fatvo edi. Qatag'onni avvaliga paxta ishi deb niqoblashdi. Go'yo paxta topshirish bo'yicha planlar qalbaki bajarilgan. Ko'p miqdorda paxta qo'shib yozilgan va shu yo'l bilan davlatning millionlab rubli o'zlashtirilgan. Aybnoma ham, unga beriladigan jazo ham juda og'ir edi. Aslida nima bo'lgan edi? Sir emas. Sobiq shoro zamonida qo'shib yozishlar hamma joyda, hamma sohada bor edi. Bu illatning kelib chiqishiga, jumladan paxtachilikdagi salbiy holatlarga ham oddiy mehnatkash odamlar emas, balki o'sha tuzumning rahbarlari, o'sha tuzumda yuzaga kelgan muhit aybdor edi. Qamoqxonalarda azob tortib yotgan minglab begunoh hamyurtlarimiz esa adolatni, ozodlikni yaratgandan iltijo qilib so'rashardi, xaloskorni kutishardi. Sobiq shoro tuzumi davrida necha kishi otilgani, osilgani yoki qamoqxonalarda hayotdan ko'z yumganini aniq aytish qiyin. Kim birinchi bo'lib qatl etilgani ham noma'lum. Ammo Qizil imperiya sudi qarori bilan otilgan so'nggi odam O'zbekiston fuqarosi Vahobjon Usmonov bo'ldi. 1986-yilda SSR Oliy sudi sobiq O'zbekiston Respublikasini paxta tozalash sanoati vaziri Vahobjon Usmonovni
noqonuniy tergov usullarini ko'plab olingan soxta guvohlari asosida o'lim jazosiga hukm qilgan edi. Sud hukmi ijro etilib, oradan 12 yil o'tgach 98-yilda Usmonov batamom oqlandi. Jinoiy ish esa uning xatti-harakatlarida jinoyat tarkibi yo'qligi sababli harakatdan qoldirildi. Bitta faqat savolga javob topa olmayman. Odamni o'limga jazo qilsa, agar juda bo'lmasam uni apellyatsiyasi bor, uni kassatsiyasi bor, uni yetarlik boshqatdan ko'rishi bor. Kecha sud qilib ertasiga otib tashlash, bu bilasizmi, tagida ko'p narsalar bor. Bilgan odam biladi, bilmagan odam bilmaydi. Когда меня избрали неожиданно совершенно председателем этой комиссии, я познакомился сразу же с множеством дел, которые уже раньше были накоплены другой комиссией, которая создана была за несколько месяцев до моей комиссии, но отказалась работать. Я сразу поразился тому, что все дела, которые велись в Узбекистане, они велись с громадными нарушениями законности, законности следствия. Я знаком был со сталинскими делами, с репрессиями 37-го, 38-го или 40-х, или начала 50-х годов. Так вот, следствие, которое велось к Длянам и Ивановым и всей его большой группы, оно по своим методам напоминало то, как велось следствие в сталинское время. С использованием насилия, запугивания, ареста родственников. Брался человек, который предполагалось, что он взятки берет. Это предполагалось. Арестовывали его дочь взрослую, арестовывали его жену, сажали в тюрьму. Говорили, что если ты не дашь нам нужные показания, то твою жену и твою дочь посадят к мужчинам в камеру. Да любой человек давал бы в таких условиях любые показания. Ему давали контрольную цифру – 6 миллионов рублей, или 3 миллиона рублей, или 1 000 000 рублей, или 200 тысяч рублей. Он должен был наговорить на эту сумму взятки, которую он якобы брал, и фамилии, 10-15 фамилий взяточников, которые давали ему взятки. То есть там не было абсолютно никакого расследования, не было никакого изучения фактов, обстановки, условий. Виноват этот человек или не виноват? Заранее все считались виновными. Но на меня произвело впечатление масштаб беззаконий, которые творили сами работники прокуратуры. То есть само следствие велось с таким количеством самых злостных нарушений. И документы, которые я рассматривал, протоколы обысков, протоколы допросов, были настолько примитивны, настолько неубедительны для меня, что я сразу, как председатель комиссии, стал изучать основательно, не быстро, не торопясь, и пришел к выводу, что, конечно, вся работа следственной группы Гдляна Иванова почти с самого начала была работой не следственной, а репрессивной. И целью ее было не наведение порядка в Узбекистане, и не наведение законности и правопорядка в стране, а цели были далекие. Қатаған табары ауч алып барады. Гидлен гурухы білен бір пайты, Свидерский башлық яна бір гурух бегінах адамларыны зар қақшыты еткенді. Бұ гурух изден хам майып мәжрух адамлар, мұрдалар қалай еткенді. Бұндан хам дәхшетли, кейін көлемли қырғын нейсе, Sobiq markaz yollanmasi bilan kelib, Respublika prokuraturasi ichki ishlar vazirligida rahbarlik lavozimlarini egallab olgan Buturlin, Gaydanov, Laptev, Didarenko singari jallodlar olib borishayotgandi. Меня при знакомстве с делом Гдляна Иванова поразило одно обстоятельство, что в Москве проблемы, связанные с Узбекистаном, с прокурорскими решениями по Узбекистану, с решениями в ЦК партии по Узбекистану, решали люди совершенно незначительные, которые даже не понимали, что такое Узбекистан, что такое эта богатейшая по культуре республика. Гдлян и Иванов, они были людьми страшно примитивными. Это были провинциальные, второразрядные, малообразованные юристы. И личности Гдляна.
мелкие, злопамятные, некомпетентный чиновник, совершенно убогий человек и Иванов. 1990-й елда республикамыз рахбары Ислам Каримов шундай деген. Cumhuriyet barcha asosiy iqtisodiy va ijtimoiy ko'rsatkichlar bo'yicha ittifoqdagi o'rtacha darajadan ham ancha orqada bo'lib, mamlakatda oxirgi o'rinlardan birida turibdi. Biz bu raqamlarni ham necha martalab aytganmiz. Ammo bugun ularni yana bir bor idrok etmoq kerak. O'zbekiston har kishi boshiga yalpi ijtimoiy mahsulot ishlab chiqarish bo'yicha mamlakatda 12-chi o'rinda turibdi. Aholi jon boshiga milliy daromad ishlab chiqarish bo'yicha esa ittifoqdagi o'rtacha darajadan 2 hissa past. O'zbekiston aholisi o'rta hisobda go'sht mahsulotlarini, sut va sut mahsulotlarini, tuxumni umuman mamlakat aholisiga nisbatan 2 barobar kam iste'mol qilmoqda. Shuningdek, aholini ichimlik suvi, tabiiy gaz bilan ta'minlash bo'yicha ham muammolar yetardi. Xirmon-xirmon paxta berib, o'zimiz chitga zor edik. Tabiiy savol tug'iladi. Shuncha og'ir, mashaqqatli mehnati evaziga sog'ligini yo'qotgani, orolidan ajralgani, qadimiy bog'roqlari, chorvoqlari yo'q bo'lib, ona zamini tuprog'i zahar zuqumga to'lgani evaziga xalqimiz nima ko'rdi? Paxta dallarida qulday ishlab qulday yashagan xalqning topgani oxir oqibat yana qadag'on bo'ldi. Xalqimiz markazdan kelgan desanchi, tergovchilar paxta ishi o'zbeklar ishi kabi soxta ayblovlar asosida minglab mutlaqo begunoh kishilarni qamoqqa tashlagan, og'ir kunlarni boshidan o'tkazdi. Ana shu kezlarda odamlarning mol-mulkini ro'yxatga olish kabi taqirlovchi g'ayri-insoniy xatti-harakatlar ko'plab sodir etildi. Sudlanuvchilarning xotinlari, bola-chaqalari bamisoli ko'chaga haydalib, turli xo'rlash va kamsitishlarga duchor edi. 1986 yilga kelib, Qashqadaryoda qatag'ondan jabr ko'rmagan birorta soha qolmagandi. Ko'plab xo'jalik rahbarlari, mutaxassislar ishdan olingan, qamoqqa tashlangan, yuzlab kishilar tergovga qatnayotgan, odamlar qo'rquvdan tahlikaga tushib qolgan, ishdan ko'ngli sovigan edi. Qishloq xo'jaligi butkul izdan chiqqan edi. Qashqadaryo o't ichida qolgan ana shunday bir paytda Islom Karimov viloyatga rahbar etib tayinlandi. Oddiy o'zbek so'zimni aytganda Qashqadaryo shunday to'kilib qolgandi. O'sha ishga kelgandan keyin fikrlarimizni so'radi. Nima ish qilishimiz kerak? Ishni nimadan boshlashimiz kerak? O'zi bilardi bu gaplarni o'kishi. Lekin bizni fikrimizni ham bilmoqchida. Sezib turibmiz. Biz aytdik, Islom Abg'aniyevich, mana hozir viloyatda 3000 ga yaqin odam jinoiy javobgarlik tortilyapti. Shuni aksariyat qismi qamoqxonalarda yotibdi. Buni har birini ketidan 20-30 kishini yana so'roq qilinyapti. Har birini ketidan 10-20 lab qarindoshlari, bola chaqalari avora sarson bo'lib yuribdi. Dalada ishlaydigan odam yo'q hozir. Odamlar munkayib qolgan, juda ko'pchiligini qarindosh urug' qamoqqa olingan, o'zlari tergovga tortilgan, hulam qurg'an barobar yonayapti. Ming-minglab qamalgan odamlarni uyiga kirib chiqdi kishi. U kishi kelgandan keyin qamoqqa olishlar to'xtadi. Ko'p narsalar respublikada hal bo'lmasligini bilgandan keyin u kishi Moskvaga chiqa boshladi. Men bularni birovdan eshitib aytayotganimni o'zim guvoh bo'lganman. Endi Moskvaning qo'lidaydi bu narsa. Hamma narsani bo'yniga olib o'zini shaxsini o'ylamasa mana shu. Men guvohman. Qashqadaryoga tez-tez borib turardim. Men shularning ba'zilarini xonadonlarga borib ko'rdim. Xonadonga borib ko'rsam, qamoqda yotgan odamni qamoq aybdor odamni xonadoni shunday bo'ladi. Hovlini devorlari bir tomoni chetan qilingan turli taxtalar qoqib qo'yilgan. Ikkita tovuq, uchta deylik qo'zichoq, echki deydirab kezib yuribdi. Bir g'aram yantoq.
Birin şeker bu mıydı? Su almagan. Böyle pişiği şakıda gel buluşun kimmez. Balaları yalaka yakını didire yürüttü. Şu Yupun Haradan'ın egesi düşmanıymış. Şu Yupun Haradan'ın egesi oğruymuş. Bunge eğer bu yalgan diye bir çekiresi var. İslam Afrika'nın yanaşırlarının yolunu aldı. Şimdi sohbetimize ettiler ki bunların ne ayıbı var. Bunların bütün dünyadan, teriklikten kumulu kop getirdi ki. O atası ki evde yatıp deyken bunların kazanı kaynamasa. Üstü yupun olsa. Yerde yüke yığılıp sıktasa. Haber aladığı adam olmasa. Kanaklı mihnet kıladı. Yaşaşlı özü kıyın ki. Viloyat rahbarining qat'iyati, sa'y harakati, fidoyiligi bois qanchalab odamlar qamoqdan, qanchalab oilalar kulfatdan asrab qolindi. Afsuski, boshqa viloyatlarda qamoqqa olishlar davom etayotgandi. Yuzlab begunoh odamlar sudlanib, og'ir jazolarga mahkum etilayotgandi. Yana qanchalab hamyurtlarimiz tergov hibsxonalarida azob tortib yotishgandi. Ular ertayu kech yaratganga iltijo qilib, adolat qaror topishini kutishardi. Tarixning taqozosi. Allohning marhamati bilan 1989-yil 23-iyunda Islom Karimov respublikaga rahbar etib tayinlandi. Islom Karimov oldida bir-biridan chigal va murakkab vazifalar turardi. O'zidan oldingi ikki rahbardan unga meros bo'lib har jihatdan vayron etilgan mamlakat qolgandi. Iqtisodiyot, qishloq xo'jaligi, kadrlar siyosati tamoman izdan chiqqan edi. Barcha sohalarda tajribali rahbarlar quvg'in qilingandi. Oradan ko'p o'tmay, sobiq markazning ijozatsiz odamlarga uy-joy qurish, tomorqa uchun yer ajrata boshladi. Islom Karimov oldingi rahbarlarga o'xshab Kommunistik partiyaga, sobiq markazga hamdu sano aytmadi. Balki o'z xalqi manfaatini ko'zlab, achchiq haqiqatni ro'y-rost gapirdi. 1990-yil iyun oyi boshida sobiq KPSSning 28-siyezdi bo'lib o'tgandi. Unda so'zga chiqqan Islom Karimov yanada keskin talab qo'ydi. Слово предоставляется товарищу Каримову Исламу Абдуганиевичу, первому секретарю ЦК Компартии Узбекистана, президенту Узбекской ССР. Товарищи, чем объяснить, что Узбекистан, располагающий богатейшими сырьевыми ресурсами, уникально природно-климатическими условиями, преобладающая часть производимой в республике продукции вывозит в качестве сырья и полуфабрикатов, почему республика за хлопок, шелк, каракуль, плодовощи не получает эквивалентной компенсации? Обеспечив хлопковую независимость страны, республика стала полигоном хлопковых дел, репрессий, массовых беззаконий, унижающих национальное достоинство людей. Если жив и еще стержневой лозунг ленинской национальной политики о выравнивании уровня развития, то почему пятая часть населения республики не имеет постоянной работы? Почему душевой национальный доход вдвое ниже среднесоюзного? А уровень потребления основных потребительских товаров и услуг один из самых низких в стране. Как могла дойти до такой жизни республика, которая населяет трудолюбивый и талантливый народ? И мы обязаны найти ответы на эти принципиальные вопросы. 1989-yilgacha paxta ishi, o'zbeklar ishi degan buxton bilan 25 mingdan ziyod jinoiy ish qo'zg'atilgan bo'lib, 4,5 mingdan ziyod kishi jinoiy javobgarlikka tortilgan. 3612 kishi sudlangan edi. O'sha paytda O'zbekistondagi qamoqxonalarda bo'sh joylar qolmaganligi sababli sudlanganlarning mingdan ortig'i jazoni o'tash uchun Rossiya koloniyalariga jo'natilgandi. Bu adolatsizliklarni sobiq markazga, jamoatchilikka tushuntirish oson kechmadi. Avvalo shuni aytishim kerakki, paxta ishi bo'yicha komissiya tuzilishdan ancha ilgari Islom Abdug'aniyevich bu masalaga o'z munosabatini bildirgan edi. Rahbarimiz o'zi o'tkazgan birinchi yig'ilishda rus tilida gapirgan edilar. Desantchilar faoliyatiga to'xtalib,
был проявлен вульгарный подход к лапковым делам, деген ибараны ишлетгенде. Асоссыз камакта отыргенлер, уларнын ойла азолары, көпсі ислам абдеген ичке минлеп şu arzalar, iltimaslar bilen çıkanlardı. İltimas kıgandı. Bizde ballarımız, otalarımız nohaktan turmaya kamalıgandı. Kup utmay yurtbaşımız taşabosu bilen, anıgrağı talabı bilen, paxta işlerini çukur uganıp çıkışı üçün mahsus komisiya tuzuldu. Oli sudga hamma viloyatlardan barcha paxta işleri olup keltirildi. Dastlabki işlerini koruş çoğuda ilgari hiç kim itibar bermagan bir qator huquqiy muammolar aniqlandi. Birinchidan, gidilanchilar va boshqalar respublika yetkazilgan zarar miqdorini bir necha yuz barobar burttirib ko'rsatganligi aniqlandi. Ikkinchi masala esa, ko'p ishlar bo'yicha bitta narsa aniqlandi. Paxta ishlari bo'yicha sudlanganlarning asosiy qismi tergov materiallari bo'yicha ham sudning hukmi bo'yicha ham bir tiyin ham o'zlashtirilgani yo'q. Cho'ntakka solgani yo'q. Oilasiga ishlatgani yo'q. Ular paxta plani bajarilgani haqidagi noto'g'ri hujjatlarga tazyiq ostida imzo chekkanlar xolos. Hatto paxta planini bajargan xo'jaliklar rahbarlari ham qo'sib yoshga majbur qilingan. Mana bitta misol keltirmoqchiman. Shahrizaf tumanida sobiq Engels kolxoz bor edi shu vaqtda. Uning raisi Suvonov degan odam ishlab turgan edi. 1983-yilda bu xo'jalik planni bajardi. Yaxshi bajardi. Halol pokiza bajardi. Lekin obkomning sobiq sekretari Golovachov degan shaxs buni majbur qildirib, "Sen yana qo'shimcha shuncha paxtani qo'shib berasan" deb majbur qilgan. U aytganki, "Mana borib dalani ko'ring, paxtam qolmagan. Hamma paxtani terib bo'lganman. Hammasini topshirganman davlatga." Golovachov duq popsa qiladi, qo'rqitadi. Mana shunday qilib, buni natijada uni majbur qiladi qo'shimcha paxtani yozib berishga. Oqibati nima bo'ldi? Oqibati Suvonov 10 yilga kesilib ketdi. Masalani kengroq qaraydigan bo'lsak, paxtachilikdagi qo'shib yozishlar va boshqa suiiste'molliklar sobiq markazni haddan tashqari noreal planlashtirish oqibati edi. Respublika sharoiti imkoniyati hisobga olinmadi. Bajarilishi mumkin bo'lmagan plan so'zsiz talab qilindi. Mahalliy rahbarlar ham bu rejimga bo'ysunishga majbur bo'ldi. Hamma bilardi, shu O'zbekistonda 6 million paxta ishlab chiqarish mumkin emas. Unga yerimiz ham yetmardi, suvimiz ham yetmardi. Boshqa imkoniyatimiz ham yo'q edi. Shunga qaramasdan mana shu CK KPSS, mana shu yerdagi rahbarlar O'zbekistonga majbur qilib har yil rejaga qo'shimcha planni qo'shib berardi. Lekin markazdan kelgan prokurorlar masalaning ana shu muhim tomonlariga e'tibor berishmadi. Sobiq markaz uchun esa paxta ishi bir bahona edi. Aslida maqsad qatag'on o'tkazishi kerak edi. Oddiy odamlar nimalar bo'layotgani, boshlariga tushgan bu dahshatli voqealar sababini tushunishmasdi. Haq huquqlari toptalgan jabrdiydalar yordam so'rab respublikamizning o'sha paytdagi rahbarlariga yuzlab, minglab xatlar yozishardi. Afsuski, ulardan sado chiqmasdi. Mana shu og'ir paytlarda sobiq markazkom sekretari janob Nishonov Moskvadan kelgan desantchiliklarga juda katta ko'maklashib yordam bergan. Xalqni o'ylamagan. Xalqni himoya qilmagan. O'zbekiston o't ichida qolgan. Minglab aybsiz odamlar asossiz qamoqqa tashlanayotgan. Ularning oila a'zolari zor qaqshab najot so'rab sarson sargardon yurgan paytlarida. O'shanda Nishonov respublikaning rahbari sifatida o'z yurti, o'z elini himoya qilish o'rniga Argumenti fakti haftanomasining 1988-yil sentyabr oyidagi 38-sonida e'lon qilingan intervyusida faxrlanib mana bunday degan edi. KPSS Markaziy Komiteti keyingi 4 yilda
O'zbekistonga yuzlab tajribali kadrlarni yubordi. Avvalo respublikada shunday ko'lamli yordam keyingi 30 yil mobaynida birinchi marta amalga oshirilganini ta'kidlamoqchiman. Yangi xodimlarning kelishi bizning chinakam baxtimiz bo'ldi. Respublikada so'nggi 4 yil ichida 58 ming mas'ul xodim vazifasidan bo'shatildi. Men o'zim shaxsan tergov guruhi ishini g'oyatda ijobiy baholayman. Biz SSSR prokuraturasining xodimlari bilan qo'lni qo'lga berib ish olib bormoqdamiz. Ular respublikada adolat o'rnatish, Rashidov bilan ishlagan, unga yaqin bo'lgan odamlarni javobgarlikka tortishda jon kuydirib ishlamoqdalar. Shuni ro'y-rost aytishim kerakki, prokuratura guruhi respublika partiya organlari tomonidan qattiq qo'llab-quvvatlangani va har tomonlama yordam ko'rsatilgani tufayli shu qadar samarali ish olib bormoqdalar. Endi Nishonovning kimligi, undan yurtga, xalqqa xotira bo'lib nima qolganligi haqidagi xolis xulosani, hukmni o'zingiz chiqaring. 1990-yil 13-iyun kuni SSSR bosh prokurori Oliy sudi va Adliya vazirligiga yozilgan xatda komissiya xulosalari batafsil ko'rsatilib, sudlanganlarni oqlash masalasi qo'yiladi. Ammo bu xatlarga hech qanday javob kelmadi. So'ngra mazkur masala O'zbekiston Oliy sudi plenumi muhokamasiga qo'yildi. Plenum paxta ishlari bo'yicha qamalganlar ishini qayta ko'rib chiqish to'g'risida qaror qabul qildi. Bu qaror sobiq markaz siyosatiga mutlaqo zid edi albatta. Sobiq ittifoq Oliy sudining raisi Smolyansov Oliy sudimizning mazkur ishlari bo'yicha qarorini bekor qilishni talab qildi. SSSR bosh prokurori Trubin esa bu qaror go'yo ittifoq qonuniga mutlaqo zid ekanligini ko'rsatib, uni bekor qilishni, paxta komissiyasini tarqatishni va Oliy sud rahbariyatiga nisbatan chora ko'rishni talab qildi. Afsuski, respublikamizda ham bu masala yuzasidan turli xil fikrlar va ikkilanishlar mavjud. Keskinlik paydo bo'ldi. Men bosh prokuror Trubinning xatini Moskvaning har qanday Islom Abdug'aniyevga obdariga qaramay, o'sha voqea hech esimdan chiqmaydi. Islom Abdug'aniyev bu xatni olib, o'qib, arxiv deb yozib qo'ydi. Yurtboshimizning ana shu jasorati, dadil qarori minglab begunoh odamlarni balo qazolaridan asrab qoldi. Ko'p o'tmay qishloq xo'jalik xodimlari qurultoyida Moskvadan bo'layotgan talab va tazyiqlarga javoban shunday dedi prezidentimiz. O'zbekistonning o'z oliy sudi bor. Biz markazdan berilayotgan boshqa tavsiyalarga muhtoj emasmiz. Bu so'zlarni aytish oson emasdi. Minglab odamlar, minglab aytayapmanki, minglab odamlar mana shu oturmadan ozod bo'ldi. Bitta O'zbekistonda emas. Islom Abdug'aniyev boshqa chet aligi boshqa respublikada turmadan o'tirgan odamlarni ham qaytarib O'zbekistonga olib keldi. Islom Abdug'aniyevdan oldin ishlagan CK'ning sekretarlari shu ishni qilish mumkin edimi? Mumkin edi. Lekin qo'rqdi ular. Ochiq aytaman, qo'rqdi. Bo'lmasa men bilaman qancha hujum bo'lganda Islom Abdug'aniyevga. Gorbachov tomonidan, mana bu Ligachov tomonidan va boshqa shaxslar tomonidan qancha bu hujumlar bo'ldi. Komissiya faoliyati atrofida davom etayotgan noo'rin, mayda gaplarga chek qo'yish uchun Moskvadagi eng obro'li, dunyoga taniqli huquqshunos olimlarga murojaat qilindi. Ular O'zbekiston Oliy sudi qarorlari to'g'ri ekanligi va umum ittifoq qonunlariga zid emasligi haqida o'z tavsiyalarini berishdi. Komissiya 2 yil mobaynida 40 ming tomlik jinoyat ishlarini ko'rib chiqdi. Sudlangan 3 mingdan ziyod kishining deyarli barchasi oqlandi. Paxta ishi bo'yicha tuzilgan komissiyaning eng muhim xizmatlaridan biri shundaki, sudlanganlarning aksariyati o'zlari hayotligida yuzlari yorug' bo'ldi. Ularning bola-chaqalari jinoyatchining farzandi degan tavqulanatdan o'z vaqtida ozod etildi. 1983-yil 11 yilga qamalib ketgan odam. Oradan ko'p vaqt o'tmay
siz respublika ya rahbar bo'lib ketganingizdan keyingi ahvol mutlaqo o'zgarib ketdi. Qanday guruh-guruh bo'lib qamalgan bo'lsak, qanday guruh-guruh bo'lib azoblarga tortilgan bo'lsak, xuddi shunday ozod etildik. Bir kishi emas, ikki kishi emas, o'nlab, yuzlab qarindosh ruhi bilan hisoblaganda yuz minglab kishilarni yukini siz yelkangizga oldingiz. Shu yo'lda o'zimga ham nima bo'lsa bo'ldi deb ishga kirishgansiz siz. Mana bugun imkoniyatim tug'ildi. 25 yildan beri orzu qilgan rahmatni yuzma-yuz bo'lib aytish baxtiga muvaffaq bo'ldim. Meni bu minnatdorligimni faqat meniki deb emas, butun shu ishdan azob chekkan o'zbeklarda bekor aytilmaydi. Buni ko'rganlar bor, ko'rmaganlar bor. Lekin haqiqatan ham sizni boshingizdan kechirgan hayotni o'ylaymanki ko'rgan, ya'ni shunday adolatsizlikka chidab chiroyligina bir yigit bo'lib umzarni oldimizda turganingiz bu ham katta baxt. Nima deysiz?